Ma'lumki, O'zbekiston TIMS tadqiqotida ikkinchi marotaba, ya'ni TIMS 2027 tadqiqotida keyingi yil ishtirok etadi. Mazkur tadqiqotning 2026-yil tajriba sinov jarayonlari respublikamiz bo'ylab ta'limdagi yutuqlarni baholash xalqaro assotsiatsiyasi tomonidan tanlab olingan 27 ta maktablarda o'tkazilmoqda. Bunda 4 va 8-sinf o'quvchilarining matematika va tabiiy fanlardan maktabda olingan fundamental bilimlari baholanadi. TIMS 2027 tadqiqotining tajriba sinovlarida qatnashamiz. Menga matematika savollari ko'proq yoqdi, chunki yo'lda mantiqiy masalalar va mantiqiy tenglamalar bor ekan.